Kimdir plastik kartasından bir necha 100 mingdan million so'mgacha mablag' yechib olganidan shikoyat qilganini eshitgandirsiz. Afsuski, hayotimizda bunday holatlar uchrab turibdi. Kechagina tarqalgan xabarga ko'ra, bank hisobidan bir necha 100 ming dollarlik mablag' yechilgan. Xo'sh, bu hakerlar hujumimi yoki bank tizimidagi operatsion xatolik? Muxbirimiz savollarga oydinlik kiritishga harakat qildi. İctimai tarmoqlarda hakerlar tomonidan Asaka Bank hisobidan 700 ming dollar miqdorida pul o'marilgani haqidagi xabarlar keng tarqaldi. Va biz vaziyat yuzasidan batafsilroq ma'lumot olish uchun bankning bosh ofisiga yetib keldik. Mutaxassislarga yuzlanamiz. Joriy yilning 13-14 sentyabr kunlari noma'lum shaxslar tomonidan xorijdan turib turli xil firibgarlik amaliyotlarini, ya'ni fraud operatsiyalarini amalga oshirgan holda ma'lum bir pul mablag'lari qo'lga kiritilgan. Shuni aytmoqchimanki, hakerlik hujumlari degan gap tarqalgan ijtimoiy tarmoqlarda aslida shunday emas. Bankning kiber xavfsizlik tizimiga kelsak, bugungi kunda Asaka Bank tomonidan ushbu sohaga alohida e'tibor berilyapti va bankning barcha tizimlari, yani IT tizimlari eng zamonaviy va eng ilg'or texnologiyalarni qo'llagan holda himoyalangan. Va shuni alohida bir ta'kidlab o'tmoqchi edimki, barcha mijozlarimizning pul mablag'lari, ya'ni omonatdagi mablag'lari, plastik kartochkalardagi mablag'lari barchasi himoyalangan va bank tomonidan o'z mijozlari oldida barcha majburiyatlar to'liq hajmda va o'z vaqtida bajariladi. Ushbu holat bo'yicha barcha ma'lumotlar o'rnatilgan tartibda tegishli organlarga taqdim qilingan va bugungi kunda ular tomonidan ish olib borilmoqda.